Farzandimni tez-tezdan og'rib qoladi. Suv bo'lganda, zahli tushganda, shu yomg'irlar yog'ganda ba'zida oyog'im og'riyapti deydi. Doktorlarga ko'rsatdim, kimdirlar anginasini oldirib tashlash kerak deydi, kimdirlar oldirish kerak emas deydi. O'shanga siz nima maslahat berasiz? Demak, farzandingizda surunkali tanzillik bor. Surunkali tanzillikning ikki xil shakli bo'ladi: oddiy va toksikoallergik shakli. Endi oddiy shakli mahalliy belgilar bilan chegaralanadi. Surunkali tanzillikning toksikoallergik shaklida mahalliy belgilardan tashqari shunaqa yurak bilan va oyoq bilan bog'liq bo'lgan qo'shimcha belgilar yuzaga keladi. Buni natijasida shu qismlarda patologik o'zgarishlar, ya'ni revmatizm degan kasallik yuzaga keladi. Agar bunaqa bo'ladigan bo'lsa, toksikoallergik shaklni davolab ko'riladi. Konservativ davo samara bermaydigan bo'lsa, unda albatta oldirib tashlash kerak bo'ladi. Oldirilishining sababi esa kasallikni keyingi bosqichiga o'tishini to'xtatib turadi. Uni to'liq davolanib ketishiga yordam bermaydi. Agar unda asorat yuzaga kelib bo'lgan bo'lsa, asoratini davolamaydi. Oldirib tashlash bu asoratning davosi hisoblanmaydi. Faqatgina keyingi asoratlarning yana yuzaga kelmasligiga sababchi bo'ladi, o'shani oldini oladi.